Assalomu alaykum qadirdonlar. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi prezidentlik saylovlari yaqinlashib qoldi. Shu kunni tez orada kelishini ham bilamiz va eng xursand bo'ladigani yana bir marotaba Navbahor Imomova bilan Toshkentda bu haqda gaplashamiz. Assalomu alaykum Navbahor. Va alaykum assalom Furqat aka. Shunday qarang, 2 haftadan ham kamroq, 2 oydan ham kamroq vaqt qolibdi saylovga. Boshlaganimizda biz o'ylardik-ki, hali qancha bor, qancha mavzular. Albatta. Lekin juda qiziq bo'ldi. Bilasizmi, debatlar har doim qiziq bo'lardi. Biz o'ylagandikki, bu yil unchalik bo'lmasa kerak. Asosiy barilgan masala saylovda dasturlarga, boshqalarga. Lekin birinchi debat ko'p narsani o'zgartirib yubordi. Nihoyat darajada ko'p. Birinchi va yagona debat. Birinchi va yagona debat bo'ldi. 10 sentyabr kuni yangi nomzod bilan eski nomzod deb qo'ya qolaylik. Orasidagi bunga ham katta tayyorgarlik ketyapti. Juda ko'p nuanslari bor ekan. Juda ham. Donald Trampga eski nomzod deganingiz yoqmagan bo'lar edi, chunki u har doim yap-yangi bo'lishni xohlaydi. Agar shu kunlardagi saylov kampaniyasi aytayotgan gaplarga qarasangiz, o'zini hali ham siyosatga yangi kelgan, bir umr siyosatda yurmagan, chirimagan siyosiy jihatdan, hamisha nuansli yangi bir g'oyalarni o'rtaga olib chiqadigan arbob sifatida tasvirlayapti Tramp. Bu albatta uning o'sha saylov strategiyasidagi yana bir bosqich, chunki odamlar o'zgardi, bir ikkita odam uning maslahatchilari atrofidagi va Trampga siz ham yosh emassiz aslida, siz ham anchadan beri maydonda yuribsiz va refresh qilish kerak, ya'ni yangilash kerak. Sal bo'lsa ham odamlarga boshqacha ko'z bilan qarashi uchun, sizga, sizning gaplaringizga yanada ko'proq e'tibor berish uchun, diqqat bilan qarashi, tinglashi uchun sal boshqacharoq yondashuvlarni sinab ko'rishimiz kerak deb maslahat berilgan. Endi bizning bilishimizcha va mana shunday bir yondashuv bor hozir. Sal bosqichlik sezilyapti Donald Trampning saylov kampaniyasida va masalan, mana hozir debat haqida gapiryapsiz. U aytdiki, men Kamala Harris gapirish uchun imkon beraman, xohlagancha gapirsin, tinglayman. Va endi Trampning so'zlariga ko'ra, Harris baribir o'zini o'zi cho'ktiradi bu gaplari bilan. Ya'ni ba'zida raqiblar gapirib qulaydi, yiqiladi. Ularga ko'proq gapirish uchun imkoniyat berish ham yaxshi bir taktika degan bir yo'ldan borayotganini sezyapmiz. Lekin aytganingizdek, debatlar nihoyatda muhim ahamiyatga ega. Agar ilk marta bu odamlar bir-biri bilan bahslashayotgan bo'lsa. Va qizig'i bilasizmi nima? Kamala Harris shu paytgacha bu kalibrda, bu darajada prezidentlik debatini muxolifat bilan olib bormagan. Harris 2020-yilda prezidentlikka harakat qilganida o'z partiyadoshlari bilan debat qilgan. Ungacha Senatda Senatga saylanish uchun avvalo o'z partiyadoshlari bilan u yerda ham va keyin muxolifat tomon respublikachilar bilan bahslashgan. Endi u Senat uchun kurash edi. Prezidentlik uchun kurashda u ilk bor narigi tomon bilan olishadi. Ana shunisi bilan qiziq. Ya'ni Kamala Harrisni biz bilamiz, hozir qattiq tayyorlashyapti bu debatga va balki ayrim muxlislarimiz bizni tomosha qilishayotganda debat bo'lib bo'lgan bo'ladi. Va albatta kuzatishlarini maslahat beramiz. Biz yoritamiz u debatni, ishonchim komil, Anhor ham yoritadi. Qiziq bo'lishi aniq. Agar qaraydigan bo'lsak, bu debat nimasi bilan boshqacha yana deb shartlar ustida ham oldindan bafurji kelishib olingani. Masalan, o'tgan safar Joe Biden bilan debat qilishidan oldin ham albatta debatning o'z shartlari bor. Ancha tortishuv bo'lgan edi orada. Trump boshda xohlamagan edi, xohlamagandek edi debat qilishni. Biden ham uncha qiziqish bildirmagan edi, keyin ko'nishdi, lekin qayerda, qachon, qay usullar asosida bo'ladi, qay formatda bo'ladi, bu ham ancha tortishilgan edi. Hozirgi debat ham mana shunday tortishuvlar mahsuli, lekin mana 1,5 soat bo'ladi. Auditoriya bo'lmaydi, joyli auditoriya bo'lmaydi. Bo'sh studiyada gaplashiladi va eng qizig'i mikrofonlar ochiq turadi va faqatgina ularning vaqti kelganidagina yoqiladi. Mana shu o'ziga xos dramani dramaga turki bersa ajab emas, chunki endi debatga kelgan odam gapirishni xohlaydi. Siyosatchilarning bu deylik tub instinkti, to'g'rimi? Gapirishim kerak.
o'zimni oqlashim kerak, o'zimni tushuntirishim kerak yoki men olib kelgan barcha gaplarni shu yerda savol nima bo'lishidan qat'iy nazar gapirib olishim kerak degan. O'tgan safar masalan Tramp va Bayden orasidagi debatda biz shuni ko'rdik. Savollar chetda qolib, ular o'zlari xohlagan gapni aytishga harakat qilishdi va hamla qilishga urinishdi bir-biriga. Bu juda ham tabiiy holat debatda. Shunisi bilan qiziq. Ya'ni auditoriyaga mana shu eng qizig'i o'zi shu auditoriyani ushlab turadi. Millionlab odamlar bejiz tomosha qilmaydi. Agar har ikki tomon axloqli, bosiq, xotirjam tarzda bir-birining gapini mantiqan davom ettirgan holda gaplashsa, bu debat bo'lmaydi. Ya'ni debat bu olishuv, achiq so'zlar almashinuvi va ularsiz o'tmasligi aniq. Filadelfiyada o'tadi va kechki payt o'sha mahalliy vaqt bilan 21:00 da boshlanadi. Bu prime time deymiz. Bu eng ko'p odamlar televizor tomosha qiladigan payt. Endi televideniya auditoriyasi kamayib bormoqda Qo'shma Shtatlarda ham, lekin debatlarni, boshqa siyosiy an'analarni, marosimlarni, masalan, prezidentning yillik hisobotini Kongressdagi o'nlab million odam tomosha qiladi. Ya'ni 50-60 million odam tomosha qilishi kutilyapti bu debatni ham. Endi biz aniqlashimizchi. Yaqinda Harris ilk marotaba ommaviy axborot vositalariga intervyu berdi. Bu ham debatdan oldin bir repetitsiya sifatida ham ko'rish mumkin-ku. Endi intervyu berilishi kerak. Kerak edi. Chunki xalq birinchidan sizning dasturingiz bilan tanishish kerak. Shuncha ya'ni javoblari berilmayotgan savollarga bloqaytlik bilan qaray olmaysiz. Bu savollar sizning yuzingizga yangramayotgan bo'lishi mumkin, lekin kompaniya hamisha miziyani kuzatadi. Ommaviy axborot vositalarida qanday mavzular ko'tarilmoqda? Qay jihatdan sizga gumon va shubha bilan qarashyapti? Nimani sizga nisbatan tanqidiy deylik muhokama qilishmoqda? Raqib tomon nima deyapti? Mana shular hisobga olinib boriladi-da, keyin shularga asoslangan holda mana shunday intervyular tashkil qilinadiki, ularda nafaqat jurnalist berayotgan savollarga odamlar javob olsin, umuman jamoatchilikda yangrab turgan masalalarga oydinlik kiritilsin va bu to'g'ri strategiya, ya'ni bu to'g'ri media strategiya hisoblanadi. Jurnalistlar biz kabi, masalan, Amerika ovozi va boshqalar doimiy savollar bilan chiqamiz va hammasiga o'tirib Harris javob bera olmaydi. Ya'ni intervyu berish uning prioriteti emas. Lekin intervyularda ko'tarilayotgan yoki intervyu uchun ko'tarilayotgan savollarga javob berishga baribir kompaniyalar jiddiy qaraydi. Tramp kompaniyasi ham shunday, agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, Tramp ham shu kunlarda intervyu beryapti va o'sha aytadigan gaplaringizni aytib olasiz u yerda. Siz hamma bilan gaplashmayapsiz, muayyan telekanallar bilan gaplashyapsiz, sizga ma'qul telekanallar bilan. Ya'ni bu ma'qul deganda sizni maqtaydigan telekanallar emas, o'sha telekanallarga chiqsangiz, siz o'zingiz xohlagan, istagan auditoriyaga yetib borish ehtimolingiz yuqori va sizga shunday savollar beriladiki, u tarafdan professional berilishi kerak, xolisona berilishi kerak, mas'uliyat bilan, jurnalistik mas'uliyat bilan siz o'sha savollarga javob berishingiz kerak. Ya'ni masalan, Tramp yoki Harris intervyu berayotgan odamlar ularga sotilgan yoki ularni PR qilish uchun shunday ishlar qilyapti deb o'ylasangiz xato bu. Chunki unaqasi kechmaydi. Amerikada mana yillardan beri kuzatib kelamiz, yoritib kelamiz. Saylov kampaniyasida nomzodlar imkon qadar savolga tutilishni xohlaydi. Lekin o'sha savollar, ya'ni har bir savol ularga o'z siyosatini yoki o'z siyosiy platformasini tushuntirish imkoniyati. Sizga yoqmasa-da u savol, siz unga javob tariqasida o'z dardingizni aytib olishingiz mumkin. Shuning uchun juda konstruktiv yondashiladi. Ayniqsa hozir, chunki aytganimizdek, 2 oydan ham kam vaqt qoldi. Bu yog'iga hayot mamot uchun kurashda. Biz ham Harris ham Trump to'g'risida gaplashdik, lekin amaldagi prezident Baydenni ham eslab o'tishimiz kerak. Albatta. Sizdan iltimos qilardimki, men ko'cha-ko'yda gaplashganimda, aynan bizni ko'rsatuvlar to'g'risida Amerikada qiziqishadi, aynan nomzodlar to'g'risida. Lekin tarix to'g'risida prezidentlik saylovlarini, aytaylik, sizlarda bir ibora bor, cho'loq o'rdak degan. Lame duck. Ya'ni ketayotgan prezidentga hamma toshlarni bemalol otish mumkin va unga qandaydir bir munosabat ham o'zgaradi. Mana shu to'g'risida va Bayden hozir shu yo'lda ketyaptilar-ku, bargan xohlaydimi, xohlamaydimi, endi 20-yanvarga qadar aynan shunday bo'ladi. Endi har bir siyosatchining, har bir rahbarning muddatining bitish jarayoni bor. Va mana shu jarayonda, demak, sizning muddatingiz bitayotgan bo'lsa, agar siz davlat rahbari bo'lsangiz,
siz bilan biror bir masalani ko'tarish, muhokama qilish, yechim izlash qanchalik foydali o'rinli degan savol berila boshlaydi. Va odamlar ham, oddiy odamlar ham muammolarni to'nkashdan chekinadi, chunki to'nkigani bilan sizga, ya'ni hamma aybni sizga ag'dargani bilan sizning kuningiz sanoqli. Siz chiqib ketyapsiz, administratsiya tugayapti. Yakun topayapti. Shu bois siz bilan uni deylikki muhokama qilishni ma'qul ko'rmasliklari mumkin. O'sha bir sinizm, kesatiq deysizmi, umidsizlik bilan sizga qarab, Furqat aka baribir ketyapti-ku. Ya'ni shu kungacha qila olishi mumkin bo'lgan eng katta ishlarni qildi. Bori shu odamning deganida bu. Bori shu odam bu yog'iga unda vakolat bo'lmaydi. Biz uzoq muddatli aniqsa masalalarni u bilan hal qila olmaymiz. Lekin siz hamon muhimsiz, chunki sizning prezidentlik muddatingizda bitishi mumkin bo'lgan ishlar bo'ladi. Va siz shoshib mana shu ishlarni bitirishga harakat qilishadi. Ya'ni bitirib olishsinki, nariga administratsiya bilan ish osonroq bo'lsin. Ya'ni bu o'sha tizim bilan, konstitutsion tizim bilan bog'liq masalalar bo'lishi mumkin. Ya'ni nariga prezident kelib uni bekor qila olmaydi. Kongressning ruxsati kerak uning uchun. Amerikada qonun albatta kongressning ruxsati bilan, kongressning tasdig'i bilan qonun bo'ladi. Ya'ni mana shu jarayonlar bor. Keyin Bidenning o'zi ham harakat qiladi bitmagan ishlarni bitirib olishga. Va o'sha paytda narigi tomonning qilayotgan munosabati aynan mana shunday. Ya'ni bu cho'loq o'rdak endi. Keyingi administratsiyaga qoladi deb. Va biz bilamiz, masalan, respublikachilar ham vakillar palatasida ham senatda ko'plab masalalarni papkaga solib chetga surib qo'yishgan. Uni biz keyingi administratsiya bilan qilamiz. Bu odam bilan qilmaymiz. Ya'ni biz uni demokratlar bilan qilishni xohlamaymiz. Ataylab ham qilishmaydi uni, chunki Biden uchun bu yutuq sanalishi mumkin va shu tariqa demokratlarga yordam bo'lishi mumkin. Bu o'sha siyosatchilik, ya'ni siyosat bu. Sizda shunday qilish uchun imkoniyat bormi? Buni qilasiz. Va buning uchun ular hech kimdan kechirim so'ramaydi. Endi Biden baribir mendan bu haqda mana O'zbekistonda boshqa joylarda ham so'rashdi-da, Furqat aka. Biden shuncha payt baribir xizmat qildi-ku, endi ketayotganda u bir mag'lub sifatida chiqib ketmayaptimi maydondan? Qandaydir bir hurmatsizlik emasmi degan savollarni berishdi, chunki baribir lazim O'zbekiston keksalarini hurmat qiladigan jamiyat. Ya'ni Biden keksa deb O'zbekistonda ham ko'p tanqid qilishdi uni, lekin maydondan chiqib ketgandan keyin voy, bu odam demak, shu bilan uning siyosiy karyerasi tugayapti va umrining oxiriga yaqinlashayotgandir bu odam degan bir taxminlar asosida shuni so'rashdi-da. Va men aytyapmanki, albatta, masalan, amerikaliklar sobiq prezidentlarini hurmat qilishadi, ularni ulug'lashadi. Ular avvalo, masalan, prezidentlikdan ketgandan keyin o'z prezidentlik arxivini shakllantiradi. Prezident kutubxonalari ochiladi, ular xohlagan shtatda, ular xohlagan joyda va buning uchun ular mablag' jamg'arishi kerak, ya'ni homiylar topishi kerak. Mana shu ishlar bilan shug'ullanadi odatda prezidentlar. Mana biz bilamiz, hozirgacha Barak Obama ham shu bilan band. Sobiq prezident Bush o'zi Texasda o'sha bibliotekasini yuritadi. Demak, o'sha prezidentligi bilan bog'liq uning merosi, uning arxivi o'sha yerda. Nimaniki davlatdan tashqariga olib chiqib keta olsa, o'sha yerda to'plangan bo'ladi. Ya'ni davlatga tegishli hujjatlar davlatda ham, lekin boshqalari, suratlar, xotiralar, memuarlar, prezidentning shaxsiy tahlili o'z prezidentligi yuzasidan bular o'sha bibliotekada saqlanadi va bu katta bir Amerika uchun boylik va Amerika prezidentlaridan shuni qilishni ham kutadi. Va Bidenda endi albatta umid shuki, u shunga ulguradi bu yog'iga. Endi biz qandaydir bir jiddiy kasalligi borligi haqida bilmaymiz Bidenning. Bu yog'iga o'sha keksalik yashtini surishga tayyorlanyapti. Shu bois ko'plab amerikaliklar unga cho'loq o'rdak sifatida qarashmayotganini ham bilamiz. O'z deylik jurnalistik faoliyatimiz orqali odamlarning fikrini o'rganganimizda. Lekin bo'ldi endi bu yog'iga rahmat, minnatdormiz uning xizmatidan. 27 yoshidan beri bu inson katta siyosatda, o'sha paytda senatga saylanganidan beri xalqqa xizmat qilgan. Deyarli 40 yil senatda, keyin 8 yil vitse-prezident sifatida, mana yana 4 yil prezident sifatida. Ya'ni Joe Bidendan Amerika yana nima xohlashi mumkin, Furqat aka? Salomat bo'lsinlar deymiz. Albatta, ya'ni bu yog'iga agar imkoni bo'lganida u yana qayta saylanishi mumkin edi. Bu saylov kampaniyasini oxiriga yetkaza olsa, ya'ni uning niyati shu edi. Va mana u olib kelgan, u katta siyosatga yetaklab olib kirgan Kamala Harris hozir prezidentlik uchun harakat qilmoqda. Endi agar u saylana olsa, demak, Bidenning deylik, bu ham o'ziga xos o'sha siyosiy merosining bir qismi hisoblanadi. Ya'ni fikrlar bu borada
aralashtirgan bo'lar edim-da, ya'ni hamma ham Baydenga cho'loq o'rdak sifatida qaramayapti. Lekin siyosiy jihatdan shunday shuncha bor aytganingizdek, Qo'shma Shtatlarda va u keng amalda. Katta rahmat tushuntirish berganingiz uchun. Hurmatli do'stlar, Navbahor Imomov Toshkentda biz bilan birga Amerika Qo'shma Shtatlaridagi prezident saylovlari to'g'risida hamda siyosiy terminlari to'g'risida bizga tushuntirish berdilar. Katta rahmat. Bu Amerika ovozi teleradiosi hamda Anhor uzni qo'shma loyihasi AQShdagi prezident saylovlari to'g'risida. Yana uchrashguncha xayr deymiz, o'zingizni ehtiyot qilinglar.